Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Keyingi 5 yilda Namanganda sanoat yuqori sur'atlarda rivojlanib, ishlab chiqarish tarmoqlariga kiritilayotgan investitsiyalar natijasida eksport hajmi 2 barobarga ortdi. Yalpi ichki va sanoat mahsulotlari avvalgi yillarga nisbatan salmoqli ravishda o'sdi. Mavjud imkoniyatlardan foydalangan holda investitsiyalarni jalb qilish va eksport salohiyatini oshirish bo'yicha katta natijalarga erishildi. Sezganingizdek, bugungi ko'rsatuvimizda Namangan viloyatida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishamiz. Hozirda Namanganda 408 ta eksportchi korxona bo'lib, 2021-yilda ular tomonidan 452 million AQSh dollari qiymatidagi mahsulotlar eksport qilindi. Shundan sanoat mahsulotlari 247.4 million dollar, meva-sabzavot mahsulotlari 31.6 million dollarni tashkil etadi. Xususan eksportda to'qimachilik mahsulotlari 1.5 barobarga, teri va charm mahsulotlari 2.5 barobarga, oziq-ovqat mahsulotlari 1.9 barobarga mebel mahsulotlari esa 3 barobarga ortgan. Yil davomida 38 ta korxona eksportchilar safiga qo'shildi. Mahsulot turi 11 taga ko'paydi va eksport geografiyasiga 5 ta yangi xorijiy davlat qo'shildi. Bugungi kunda viloyat sanoat tarmog'ida 50 dan ziyod yirik, 6370 dan ziyod kichik biznes subyektlari faoliyat yuritmoqda. Iqtisodiyotning real tarmoqlarini rivojlantirish hamda ishlab chiqarilayotgan mahsulot salmog'ini ortishi evaziga viloyatda 2021 yil yakuni bilan sanoat korxonalari tomonidan 9 trillion 92.4 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari, 5 trillion 722.4 milliard so'mlik xalq iste'mol mollari ishlab chiqarilib, o'tgan yilga nisbatan 114% o'sdi. Mazkur korxonalarda viloyatda avval ishlab chiqarilmagan mahsulot turlaridan ayollar va erkaklar sumkalari, bolalar o'yinchoqlari, santexnika jihozlari, avtomobil yoritgichlari, qog'oz, sut mahsulotlari, qadoqlangan tabiiy sharbatlar, akkumulyator, dori-darmon vositalari, tibbiyot qo'lqoplari va shpritslar, metal buyumlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Aytish o'rinliki, joriy yilda viloyat sanoatining o'sishi yangi bosqichga ko'tarildi. Eksportda muhim omil bo'layotgan yana bir jihat shundaki, viloyatning 9 ta hududida jami 63.4 ming gektar yer maydonlariga ega 10 ga yaqin paxta to'qimachilik klasterlari tomonidan jami 201.5 ming tonna paxta xomashyosi tayyorlandi. Siz ko'rib turgan ushbu klaster viloyatdagi yetakchi eksportchi korxonalardan biri. Mazkur jamiyatda turli to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilib, 700 dan ortiq ish o'rni yaratilganini alohida e'tirof etish joiz. Bozor iqtisodiyoti sharoitida har bir kichik biznes subyekti raqobatga dosh beradigan biznes loyihalar asosida ish olib boradi. Shu ma'noda jamiyatda jahon bozoridagi talab va taklif asosida ish yuritilganligi yutuqlar omili bo'lmoqda. Mahalliy xomashyo 100% paxta ipidan tayyorlanayotgan sifatli va tashqi ko'rinishda xorijnikidan qolishmaydigan mahsulotlar xalqaro bozorda ham o'z o'rnini egalladi. Bu O'zbekistonda ishlab chiqarilgan degan yorliqqa munosib ravishda yurtimizning bu boradagi salohiyatini ham ko'rsatib turibdi. Sanoat tizimida o'tkazilayotgan tub islohotlar soha rivojida muhim omil bo'lib, yangi loyihalarni amalga oshirishda o'ziga xos samara bermoqda. Hozirgi kunda shu suvli tola ishlab chiqarish loyihasini amalga oshiryapmiz. Mana kuni kecha Germaniyaning Hermes sug'urta kompaniyasi 60 million dollarlik loyiha amalga oshirilib, mana kelgusi yilda suvli toladan mahsulot ishlab chiqarib, to'qima mahsulotini ishlab chiqarib, bu to'qima mahsulotini ikkilamchi chuqur qayta ishlash natijasida tikuv sexlarimizda o'sha chayshoblarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bu esa o'z-o'zidan hozirgi kunda import bo'layotgan shu suvni tola bilan ishlab chiqarilgan mahsulotlarning o'rnini bosib va bundan tashqari o'sha eksport salohiyatimizni oshirishga juda ham katta asos va juda ham katta imkoniyat bo'lgan bo'ladi. Hozir 100 milliondan oshiq loyihalarni amalga oshirayotganmiz. Buning natijasida 10 mingdan ziyod ishchi o'rinlar yaratib, eksport salohiyatini 3-4 barobarga oshirmoqchimiz. O'tgan 5 yilda korxona o'z oldiga texnologiyani rivojlantirish vazifasini qo'ydi.
Buning barobarida faoliyat kengaytirilib, texnik yangilash va qo'shimcha texlar faoliyati yo'lga qo'yish hisobiga 500 dan ortiq yangi ish o'rni yaratildi. Hozirda tayyorlanayotgan mahsulotlar turi kengayib, chaqaloqlar uchun o'ramalar, vannaxona gilamchalari va qo'lqoplar kabi 40 dan ortiq import o'rnini bosuvchi va eksportbop mahsulotlar tayyorlanmoqda. Mana bu korxona ham viloyat eksportida muhim o'rin tutuvchi yirik ishlab chiqaruvchilardan. So'nggi 4 yilda korxonaning moliyaviy imkoniyatlarini kengaytirish, ishlab chiqarish salohiyatini oshirish borasida qator loyihalar amalga oshirildi. Bu sa'y-harakatlar pirovardida eksport salohiyati ortib, mahsulot buyurtma qilayotgan xorijiy davlatlarning geografiyasi ham kengaydi. Ayni vaqtda 60 turdagi momiq sochiq, kattalar va bolalar xalatlari ishlab chiqarayotgan korxonadagi mahsulot 100% eksportga tayyorlanayotgani ham fikrimizga asosdir. Korxonada to'quv, mato bo'yash, tarash va pardozlash, gul tikish sexlaridagi uzviy faoliyat yakunida tayyor mahsulotga erishiladi. Sifatning bosh mezonga aylantirilgani bois, ularning xalqaro bozordagi o'rni mustahkamlanib bormoqda. Koronavirus pandemiyasi jahon mamlakatlari iqtisodiyotiga soya solib turgan bir vaqtda, mamlakatimizda eksport salohiyatini mustahkamlash, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, yuqori texnologiyali muhim quvvatlarning barqaror ishlashini ta'minlash masalasi ustuvor ahamiyat kasb etmoqda. Joriy 9 oy yakuni bilan fabrikamiz 11 million dollar atrofida o'z eksport amaliyotlarini bajardi. O'sha eksport geografiyasini gapiradigan bo'lsam, o'sha Rossiya davlati, markaz davlat hamda o'sha davlatlari kiruvchi tarkibi bu yil bizga yangi 2 ta bozor qo'shildi. Birinchisi Saudi Arabistoni bo'lgan bo'lsa, ikkinchisi Italiya bo'ldi. Germaniyadan kelgan mehmonlarimiz o'sha to'qimachilik sohasida faoliyat yuritgan korxonalar bilan ham samarali muzokaralar bo'ldi. Biz germaniyalik hamkorlarimizga ko'rsatdikki, o'zimiz ishlab chiqarish jarayonlarimizni bizda o'sha Yevropa standartiga javob beradigan, aynan o'sha Germaniya texnologiyasidan foydalanishimiz ko'rib, xalqaro sertifikatlarni qo'lga kiritganimiz, o'sha ISO standartini olganimiz, OECD sertifikatini olish jarayonidaligimiz ko'rib juda katta baho berishdi. Faoliyatga jalb etilgan investitsiyalar xorijiy davlatlarning tekstil sanoatiga ixtisoslashgan yetakchi kompaniyalardan eng so'nggi rusumdagi texnologiyalarni olib kelib o'rnatishga yo'naltirildi. Natijada jamiyat taraqqiyotida ahamiyatga ega bo'lgan qo'shimcha ishlab chiqarish binolari bunyodga kelib, ish o'rinlari soni ortdi. Korxonada yangi istiqbollar ko'lami mavjud. Uning 2020-2021 yillarga mo'ljallangan loyihasida 45 million AQSh dollari qiymatidagi mablag'ni o'zlashtirish hisobiga tekstil fabrikasi ishga tushiriladi. Kalava ipni bo'yashdan mato to'qish va tikishga bo'lgan to'liq jarayonni qamrab oluvchi loyiha ishlari yakunida 1500 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Bugun Namanganda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb etish, hududlarda yirik loyihalarni amalga oshirish hamda Namanganning bu boradagi salohiyati va imkoniyatlari bilan xorijiy davlatlarning biznes hamjamiyati va xalqaro tashkilotlar vakillarini tanishtirish maqsadida ham izchil ish yuritilyapti. 2021 yilda to'liq ishga tushirilgan, hozirda mana shu korxonamizda 35 dan ortiq ishchilar faoliyat yuritmoqda. Bu asosiy mana shu faoliyat turi bu ipkalava ishlab chiqarish, tekstil yo'nalishiga ixtisoslashgan korxonalarning lamji chiqindilaridan mahsulot ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxona hisoblanadi. Xorijdan bu qo'shimcha texnologiya olib kelish hisobiga yangi ishchi o'rinlar yaratish, eksport imkoniyatini kengaytirishdan iborat bo'ladi. Korxonaning 2022 yilga mo'ljallangan investitsiya rejasida to'qimachilik tarmog'ini tashkil etib, 1680 tonna sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish va qo'shimcha 100 ta yangi ish o'rni yaratish ko'zda tutilyapti. Viloyatda ishga tushirilayotgan yangi loyihalar, tashkil etilayotgan kichik sanoat zonalari hisobiga ish o'rinlari soni va eksportchi korxonalar, xorijga chiqarilayotgan mahsulot turlari ham kengayib boryapti. Oziq-ovqat mahsulotlari yo'nalishini oladigan bo'lsak, joriy yilda 4.7 ming tonna gilos, 600 tonna mosh, 500 tonna quritilgan meva va sabzavotlar, jami 12 turdagi mahsulotlar eksporti keskin oshib, 7.1 million dollarlik qo'shimcha amaliyotlar bajarildi. Bu yo'nalishdagi korxonalar soni ortib borayotgani istiqbolda yangi imkoniyatlarni yuzaga chiqaryapti. Joriy yil yakuni bilan viloyatda 165 million dollar sanoat va meva sabzavot mahsulotlari eksporti to'la bajarildi. G'alla maydonlaridan bo'shagan
10487 hektar yerde ekilgan 15 million dollarlik dukkakli don va sabzavot mahsulotlari eksport qilindi. Hozirda Mingbuloq, Pop, Uchqo'rg'on va Chust tumanlarida mosh mahsulotlarini saralash bo'yicha Italiyadan olib kelingan zamonaviy dastgohlar hisobiga joriy yil yakuniga qadar 7.3 million dollarlik mahsulot xorijiy davlatlarga yuborildi. Chust tumanidagi korxonada xorijiy hamkorlar bilan mahsulot marketingini yanada kengaytirish maqsadidagi ezgu ishlarga qo'l urilmoqda. Zero qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash, sovuqxonalar barpo etish, saralash, qadoqlash texnologiyalarini yo'lga qo'yish uchun mamlakatimizda qulay moliyaviy muhit yaratilgani bois 560 ming dollar investitsiya evaziga Tailand davlatidan yillik quvvati 3 ming tonna meva hamda sabzavotlarni quritish imkoniyatiga ega texnologiya olib kelib o'rnatildi. Bugun mamlakatimizning iqtisodiy jihatdan yuksalishi tarmoqlarda kechayotgan islohotlarga har jihatdan bog'liq. Shu bois ham qalovini topib qorni yondirishga qodir xalqimizga xos bo'lgan tadbirkorlik, omilkorlik jihatlari ayni bugungi islohotlarda yaqqol ko'zga tashlanyapti. Imkoniyatlarni ishga solgan holda aholi bandligini ta'minlash hamda ichki bozor uchun sifatli qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlari yaratishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Tadbirkor o'zi foyda ko'rishi bilan birga el-yurtga ham naf keltiryapti. Bugunning bosh mavzusiga aylangan bu faoliyatga e'tibor negizida ularning qonuniy manfaatlarini ta'minlash mas'uliyati ham mujassam. Tailand davlatidan meva sabzavotlarini qayta ishlab chiqarish texnologiyasini xarid qildik. Buni bank krediti asosida 560 million AQSh dollariga olindi. Eng so'nggi va zamonaviy 10 dan ortiq meva sabzavotlarini quritib turib shug'ullanamiz. Hozirda shu o'tgan yildan boshlab mahsulotimizni eksport qildik Rossiya davlatlariga. Hozirda mana Ukraina va Germaniya davlatlari bilan hozirda hamkorlik qilish arafasidamiz. Ayni vaqtda Xalqaro tiklanish va taraqqiyot banki ishtirokidagi O'zbekiston Respublikasida meva sabzavotchilik tarmog'ini rivojlantirish loyihasi asosida respublikamizdagi mavjud qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiruvchi korxona va fermer xo'jaliklariga innovatsion texnologiyalarni joriy etish, qayta ishlash faoliyatini yo'lga qo'yish maqsadidagi biznes loyihalarini amaliyotga tatbiq etish uchun izchil ish yuritilmoqda. Bu borada kichik biznes subyektlarini emin erkin faoliyat yuritishi uchun huquqiy asoslar yaratib berilganini, ularning oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarishdagi ulushi ortib borayotganida ham ko'rish mumkin. Namangan shahridagi mana bu korxona faoliyati bunga yorqin misoldir. Kuniga 60 tonna mahsulotni qayta ishlash quvvatiga ega korxonani modernizatsiya qilish hisobiga 70 ta ish o'rni yaratildi. Tijorat bankining 2,5 milliard so'm krediti evaziga Turkiya, Belgiya va Xitoy davlatlaridan qishloq xo'jaligi mahsulotlarining 20 dan ortiq turini quritish uskunasi olib kelib o'rnatildi. Bu yerda hozirda bulg'or qalampiri, karam, sabzi, qizilcha, oshqovoq va olma qayta ishlanib, quritilgan meva sabzavotlar eksportga yo'naltirilmoqda. Hozirda Namanganning o'sish nuqtasi hisoblanib, drayverga aylangan kichik sanoat zonalarida faoliyat boshlagan 200 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari ana shular jumlasidandir. Mazkur loyihalar doirasida 2021 yilda 267.2 million dollar investitsiyalar o'zlashtirilib, 2847 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Aynan yangi loyihalar faoliyatida ham mahalliylashtirish dasturi doirasidagi ishlar salmog'i ortishi ko'zda tutilgan. Yangi hayot kichik sanoat zonasi tadbirkorlik faoliyati uchun yaratilayotgan keng imkoniyatlar bois bu yerda qator investitsion loyihalar amalga oshirilib, mahalliylashtirish asosida ish olib boradigan yangi korxonalar bunyodga keldi. Salkam 1 gektar maydonda barpo etilgan ishlab chiqarish binosiga xalqaro andozalardagi texnologik jihozlar o'rnatildi va hozirga qadar yurtimizga import sifatida kiritilayotgan to'qima va tekstil etiketka mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Chet eldan 520 ming dollarga yaqin investitsiya kiritilgan. Kelgusi yillarda yana 350 ming dollarga yaqin investitsiya kiritish niyatimiz bor. Qo'shimcha yaqin yana 30 ta ishchi o'rinlar yaratiladi yana. Hozirgi kunda bu yerda qurilish inshooti uchun yaqin 5.5 milliard so'm o'z mablag'imizdan sarf-xarajat qilganmiz. 5.5 milliard so'mga yaqin chet el investitsiyasi kiritilgan bu yerga. Yana yangi loyihamizda tikuv iplar ishlab chiqarmoqchimiz. Bu kabi loyihalar Namanganda investitsiya dasturi doirasida amalga oshirilayotgan
keng qamrovli ishlarning salmog'i ortib borayotganiga yana bir dalildir. 2021-2023 yillar bo'yicha investitsiya dasturi uchun Namangan shahar va tumanlar hokimliklari, tijorat banklari, xorijiy investorlar hamda loyiha tashabbuskorlari bilan birgalikda umumiy qiymati 1 milliard 200 million dollarga teng 78 ta loyiha ishlab chiqilgan. Mazkur loyihalar doirasida 2021 yilda 267.2 million dollar investitsiyalar o'zlashtirilib, 2847 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Namanganning joriy yilga mo'ljallangan hududiy investitsiya dasturida umumiy qiymati 16.5 trillion so'mni tashkil etuvchi 1953 ta loyiha shakllantirilgan bo'lib, 56690 nafar yangi ish o'rinlari yaratish ko'zda tutilgan. Chust tumanida 2 bosqichli sement ishlab chiqarish korxonasi faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, tumanning Zarafshon massividagi 9 gektar yer maydonda qad rostlagan mazkur korxona soha tadbirkorlarining bunyodkorlik salohiyatini ham ko'rsatdi. Loyiha qiymati 20 million AQSh dollarini tashkil etuvchi mazkur inshootning birinchi bosqichi qurilish montaj ishlariga 5 million dollar mablag' sarflangan bo'lsa, 15 million AQSh dollari qiymatidagi texnologik uskunalarga yo'naltirildi. Namanganda sanoat salohiyatini rivojlantirish dasturiga asosan bunyodga kelgan ushbu yirik loyiha 200 dan ortiq ish o'rni yaratilishida muhim omil bo'ldi. Hozirga qadar respublikamiz ichki bozoriga 300 ming tonnaga yaqin sifatli qurilish mahsuloti yetkazib berildi. Hududiy investitsiya dasturi asosida korxonaning ikkinchi bosqichi uchun qo'shimcha 10 gektar yer maydoni ajratildi. Ayni vaqtda 300 dan ortiq quruvchi mehnat qilayotgan obyektda bunyodkorlik ishlari nihoyasiga yetkazildi. Loyiha qiymati 50 million AQSh dollarini tashkil etuvchi navbatdagi bosqichda yillik mahsulot ishlab chiqarish hajmi 500 ming tonnaga yetkaziladi va qo'shimcha 150 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Hozirda korxonamizning ikkinchi bosqich ishlari amalga oshirilyapti. Umumiy qiymati 49 million AQSh dollarini tashkil etuvchi qo'shimcha tarmoqning 20 million AQSh dollari bank kredit hisobiga amalga oshirilmoqda. Bunda xorijdan shu yo'nalishga ixtisoslashgan korxonalarning yangi zamonaviy texnologiya uskunalarini olib kelib o'rnatilyapti. Yangi loyihaning ishlab chiqarish quvvati 900 ming tonna bo'lib, yillik 1 million 100 ming tonnaga yetkaziladi. Qo'shimcha 300 ta yangi ishchi o'rinlari yaratiladi. Bugun mamlakatimizda barcha sohadagi islohotlarning pirovard maqsadi inson omiriga qaratilgan. Korxonada yirik investitsiya loyihasini amalga oshirish bilan birga atrof muhit muhofazasi, ekologik vaziyat ham diqqat markazida turibdi. Buning uchun ishlab chiqarish jarayoniga xorijning zamonaviy havo tozalash uskunalari o'rnatilgan. Zavod qisqa muddat ikkinchi blogini ham biz hamkorlikda ish amalga oshiryapmiz. Bunda o'sha Xitoyning CG kompaniyasi tomonidan olib kirilayotgan filtrlar qaysi tartibda ishlanishi, o'sha hududdagi masalan chang tozalash uskunalari tartibi qanaqa, har birtasi bo'yicha ma'lumot olib boshlaymiz. Bunda tadbirkorlar soni ko'paysa, o'ylaymanki, iqtisodiyotimiz ham rivojlanadi, ham ekologik jarayonlar yaxshilanadi. Yaqinda respublikamiz prezidenti ipoteka kreditlari asosida qurilayotgan uy joylar ko'lamini kengaytirish, aholiga qulaylik yaratish bo'yicha o'tkazgan video selektor yig'ilishida qurilish materiallari ishlab chiqaruvchi korxonalar va ularning xorijiy texnologiyalari uchun qator imtiyoz va preferensiyalar berilishini ta'kidladilar. Korxonada qurilish klasteri tashkil etilgan bo'lib, mazkur tizim istiqbolda keng imkoniyatlarni yaratadi. Qurilish klasterlariga aylanma mablag'lari uchun 10 milliard so'mdan aylanma mablag'lari, texnika, zamonaviy texnikalar, asbob-uskunalar sotib olish uchun 2 million AQSh dollarlik kredit liniyalarini ochishi, o'sha olib kelinayotgan texnikalarga 2 yillik bojxona imtiyozlarini berishlarini alohida ta'kidlab o'tdilar. Bu o'z navbatida qurilish materiallarini tan narxini tushishiga olib keladi. Biz ham shu jarayonlarga innovatsion energiya tejamkor materiallarni joriy etib, korxonamiz faoliyatini kelgusida shu asosda tashkil etamiz. Korxonada hozirda 50 nafar xitoylik mutaxassis faoliyat ko'rsatmoqda. Rivojlangan mamlakatlar tajribasini amaliyotda qo'llash ish unumi va sifatida muhim omil bo'lyapti.
Biz yurtingizda xorijiy investorlar, hamkorlarga yaratilgan imkoniyatlardan mamnunmiz. Hamkorlikda juda katta loyihalar faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Korxona haqida gapirsam, har bir jarayon markaziy boshqaruv pulti orqali boshqariladi. Xomashyo, ya'ni ohaktosh birikmasini o'rganishdan toki tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayonni nazoratda tutish korxonamiz faoliyatining muhim mezonlaridan. Pishirish pechi, ya'ni sement tayyorlash 1500 gradus issiqlikdagi pechda amalga oshiriladi. Uning harorati 1 gradusga farq qilsa ham sifatga ta'sir ko'rsatadi. Shu bois mas'uliyat katta. Qurilish mollari bozorida korxonamiz reytingi biz uchun katta ahamiyatga ega. Ikkinchi bosqich ishlari yakuniga yetay deb qoldi. To'la quvvat bilan ish boshlanishi mahsulot hajmini oshirish bilan birga boshqa sohalardagi qurilish jarayonlariga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Namangan bugun eksport va sohalarga investitsiyalarni jalb etish borasida ham ulkan imkoniyatlarni namoyon etmoqda. Yildan yilga viloyatning investitsiyaviy salohiyati, xorijiy davlatlarga Namanganda yaratilgan mahsulotlar eksporti hajmi kengayib boryapti. Bu boradagi sa'y-harakatlar, yangi ishga tushirilayotgan loyihalar esa yangi ish o'rinlari salmog'ini oshirib, aholining turmush farovonligi va hududlarning ijtimoiy-iqtisodiy rivojini yangi bosqichga olib chiqmoqda. Biz esa xuddi shu nuqtada bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.